Хотите фокус? Вы же любите фокусы? Детишки обожают фокусы. Inqirozga yuz tutgan kelajak, 6 sekund taksi, kalta paypoq, kartel va brakfa yozuvlari tushirilgan sanoat binolari. Bu videoni so'nggi 2 kun mobaynida tomosha qilgan insonlarning sanog'iga yetib bo'lmaydi, deyilsa mubolag'a bo'lmas. Kuni kecha yuz bergan bir voqea mazkur videoni ko'rmagan, hatto u haqida eshitmagan odamlarni ham uni tomosha qilishga undadi. Gap qanday mavzu haqida ketayotganini yaxshi anglab turgan bo'lsangiz ajab emas. Namanganlik vizual effektlar bo'yicha dizayner Shavkat Egamberdiyev nomi bir kunda butun mamlakatga tanildi. Keling, tomoshabinlarimiz orasida so'nggi kunlarda shov-shuvga aylangan bu holatdan yaxshi xabardor bo'lmaganlar bo'lishi mumkinligini hisobga olgan holda voqealar rivojini qisqacha ko'rib chiqsak. 31 avgust kuni Troll.uz sahifasida motion grafika ustasi Shavkat Egamberdiyev tayyorlagan hajvi rolik e'lon qilindi. Rolik 6 sekund nomi tushirilgan taksi mashinasi, avtomashina orqa oynasida esa bir juft kalta paypoq tasviridan boshlanadi. So'ng tasvirda muallif Egamberdiyevning o'zi yelkasiga konditsioner ko'targan holda paydo bo'ladi va cho'ntagidan pul chiqarib uni havoga sochib yuboradi. Pullar kartel va brakfa nomlari aks etgan ikki bino tomon harakatlanadi. Kartel binosida esa Lyubaya monopoliya xarasha va Duxanet jumlalari ko'zga tashlanadi. So'ng brakfa binosi tomida bir erkak raqsga tusha boshlaydi. Zaki tomoshabin ushbu rolikda Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev asos solgan Artel va Akfa kompaniyalari hamda so'nggi yillarda hokim tomonidan tilga olinib, xalq orasida ommalashib ketgan jumlalarga ishora qilinganini yaxshi anglab olgan bo'lsa kerak. Voqealarning navbatdagi rivoji esa oxirgi paytda O'zbekistonda xalq tili bilan aytganda modaga aylangan holat bilan yakunlanadi. Oradan atigi bir kun o'tib, dizayner uzr so'rab chiqadi. Dizayner bu videoni tayyorlab xatoga yo'l qo'ygani, bunda ishga qo'l urgani vatanparvarlikdan emasligi haqida gapiradi. Instagramda podpishchilarni ko'paytiraman deb, dijovni hayp qilaman deb, Artel, Akfa va shu jumladan Toshkent hokimi Ortiqxo'jayevga qilingan rolikim juda ham katta xato bo'ldi. Bundan albatta afsusdaman. Umumiy aytganda bu qilgan ishimdan afsusdaman. Bu vatanparvarlikka kirmaydi. Uzr so'rayman, afsus. Biroq bu bilan masalaga yakun yasalmaydi, balki ushbu holat jamoatchilik orasida keng aks-sado bera boshlaydi. Hajviy videoni o'zining sahifalarida e'lon qilgan Troll.uz loyihasi asoschisi Umid Gafurovning ta'kidlashicha, dizayner Artel kompaniyasi vakillari bosimiga uchragan. Ular Namanganga yetib borib, Egamberdiyevni video orqali kechirim so'rashga majbur qilganlar. Artel vakillari dizayner bilan shaxsan uchrashgani hozircha tasdiqlanmagan bo'lsa-da, kompaniyaning ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifalarida uning kechirim so'ragan videosi ulashilganini ko'rish mumkin. Bu hol odamlarda Artel dizaynerga bosim o'tkazgan, hatto bu ishning ortida Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev turgan kabi farazlarni yanada olovlantirib yuborgan. Ko'plab taniqli jurnalist va blogerlar, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari bo'lib o'tgan ishni qoralab chiqib, Artel kompaniyasini ijodkorlik, ijod erkinligi, hajvni to'g'ri qabul qilmaslik, brand imiji bilan yuzaga kelgan mubohazali vaziyatni ko'cha qonunlari asosida hal qilishga urinishda ayblaganlar. BBC Artel kompaniyasi xodimlari haqiqatan siz bilan uchrashib, omma oldida kechirim so'rashingizni talab qildimi degan savol bilan Shavkat Egamberdiyevning o'zi bilan bog'landi. U ommaviy axborot vositalariga berajak izohi noto'g'ri talqin etib yuborilishi mumkinligini bildirib, holatni qisqa izohlash bilan cheklandi. Mendan yumor uchun videorolik chiqdi. Ular buni ijobiy baholamadilar. Kechirim so'rashni so'radilar. Men kechirim so'radim. Bor gap shu, deya yozdi Egamberdiyev. BBC dizaynerni kechirim so'rashga majbur qilish ortida turganiga ishonilgan Artel brendini rivojlantirish ishlari bo'yicha rahbar Ramziddin Qo'chqorov bilan ham bog'landi. Qo'chqorov video intervyu berishga rozi emasligi, savollarga yuzma-yuz ko'rishgan holda javob berishini ma'lum qildi. Biroq Artelning rasmiy bayonotida kompaniya muhokamalarga sabab bo'layotgan rolikdan jiddiy darg'azab bo'lgani
yaqqol ko'zga tashlanadi. Bayonotda ushbu video 40 ming odam mehnat qilayotgan, millionlab dollarlik mahsulotni eksport qilayotgan, milliardlab so'm soliq to'layotgan kompaniya va uning jamoasi shaniga putur yetkazgani haqida so'z boradi. Qanchalik achinarli bo'lmasin, ayrim hasadgo'y shaxslar bir martalik mashhurlik, zamonaviy tilda aytganda hayp uchun noto'g'ri ma'lumotlarni kompaniya shani va ishchanlik obro'siga zarar keltiruvchi ma'lumotlarni tarqatayotgani, unda mehnat qilayotgan ko'p sonli jamoasini g'azabiga sabab bo'ldi. Biroq faollar kompaniyaning bunday bayonotlari va dizaynerning kechirim so'rashga majbur bo'lishi Streisand ta'sirini yuzaga keltirgani haqida yozmoqdalar. Streisand ta'siri ma'lum bir axborotni taqiqlash yoki cheklash uning yanada keng tarqalib ketishiga sabab bo'lishi, oqibatda taqiqlangan axborotdan ko'plab odam boxabar bo'lishini o'zida aks ettiradi. Ayni vaqtda muhokamalarda odamlar monopolist nomi bilan tanilgan Artel kompaniyasini emas, balki Shavkat Egamberdiyevni qo'llab-quvvatlayotgani, uning motion grafika sohasidagi mahoratiga yuqori baho berayotganini ko'rish mumkin. Hatto Toshkent shahridagi nufuzli o'quv markazlaridan sanalgan Najot Ta'lim dizaynerni 200 million so'mlik yillik daromad bilan ishga ham taklif qilgan. BBC markaz asoschisi Timur Adhamovdan nega bu ishga qo'l urgani sababi va Egamberdiyev mahoratli sanalayotgan motion grafika nima ekani haqida so'radi. Shavkat Egamberdiyevni Najot Ta'limga taklif qilganimizni asosiy sababi O'zbekistonda bu kabi soha egalari kamyob va shunday ideya sohiblarini, umumiy shu soha egasi bo'lgan odamlarni izlab yurgandik. Shu rolinglar tarqalgandan keyin biz ham u odamga o'zi ish taklif qilib ko'rdik. Motion grafika orqali qisqa vaqtda ko'p narsani ifoda qilish mumkin. Bu ayniqsa reklama umumiy rivojlanishining asosiy sabablaridan yana bittasi ijtimoiy tarmoqlar deb bilaman. Aynan Instagram. Instagramda 1 minutdan oshgan videoni target qilish, ya'ni reklama qilishga ruxsat bermaydi Instagram. Va biznes egalaridan o'z-o'zidan 1 minut ichida bitta bir mahsulotni yoki biror jarayonni reklam, ya'ni birorta jarayonni to'g'ri qisqa vaqtda tushuntirish talab qilinadi va bu motion grafika buni o'rnini yopadi. Ya'ni motion grafika orqali ma'lum bir narsani yoki umumiy brendni reklama qilish mumkin qisqa vaqt ichida va nisbatan u reklama roliklariga nisbatan arzonroq tushadi. BBC shuningdek dizaynerning kechirim so'rashi ortida shaxsan hokim Jahongir Ortiqxo'jayev turibdi qabilidagi farazlarga ham oydinlik kiritishga qaror qildi. Toshkent shahar hokimligi matbuot kotibi Furqat Mahmudxo'jayev bugungi kunda Ortiqxo'jayevning Artel kompaniyasiga hech qanday aloqasi yo'qligi, bunday farazlar haqiqatga mutlaqo to'g'ri kelmasligini bildirdi.